Assalomu alaykum, diabetni davolash kanali muxlislari. Yana bir marta juda ko'p beriladigan savolga alohida bitta film oldik, demak, mana shu rolikni oldik. Qora non mumkinmi? Hurmatli muxlislar, oq nonmi, qora nonmi, zog'ora nonmi, arpa nonmi, овсянка nonmi, grechka nonmi, non mumkin emas. Un o'sha don, bug'doymi u yoki boshqa narsami, tegirmondan o'tganida tegirmonda kepagi bir tarafga ajraydi, kraxmali bir tarafga ajraydi. O'sha maydalangan kraxmal holatidagi judayam mayda narsa un, o'sha un. U juda tez hazm bo'ladi. U judayam mayda, uni tez hazm bo'lgandan keyin kraxmalni tez qonga ajralib chiqadi. Kraxmal o'sha glyukozaga aylanib, tez parchalanib, qonga tez glyukozasi o'tadi. Qand oshib ketadi. Tuzalgan bo'lsanglar mayli. Agar vrach ruxsat bergan mayli bo'lsa mayli, lekin qora non mumkin emas.